Men Turan Kulova Nurjamol, O'rta Chirchiq tumani, Oqota mahallasida yashayman. O'rta Chirchiq hokimiyatiga keldim. Hokimga murojaat qilib, ko'zim operatsiya qilishga hokimimizdan mablag'im yetmaganligi uchun pul so'ragandim. Kecham o'ylanmasdan 5 million mablag'i bir soatda xalqqa berdi. Hozir lecheniyamni olib operatsiyadan yaxshi chiqdim. Hozir yaxshiman. Hokimimizga rahmat aytishga keldim. Yana bir iltimos bilan keluvdim. Bolam bog'chasi masalasi bo'yicha uni ham xalqqa berdi. Kecham ikkilanmasdan, xo'p, sira bir pasta qo'yib beringlar, xalqqa beringlar dedi. Xalqqa berdi. Xursandman. Biz fuqarolarimiz orqasidan shunaqa o'zgartirishlar kiritilyapti. Fuqarolari iltimosi bilan, fuqarolari gapi yerda qolmayapti. Qulaylik yaratish uchun o'zgartirish kiritilyapti. Qanaqa qatta bor shunaqa yurt, shunaqa hokim. İltimosimizga yo'q demaydigan hokim. Har kelganimda yo'q demaydi. Operatsiyamga mablag' yetmagan uchun iltimos qilib keldim. Bir soatda xalqqa berdi. Hozir ham keldim iltimos qilib. Bir soat emas, 5 minutda xalqqa berdi. Xursandman, hokimimizga rahmat. Yangi kiritayotgan konstitutsiyalar bizga sharoit qilib berish chiqayotgan konstitutsiyalar bizga sharoit qilib berishga ishonaman.